Mən katta qarb davlatlarını, hükumatını təklifiga binaan, ularını yurtiga ziyaretke bardım. Juda ko'p odamlar bilan uchrashuvlar bo'ldi. Shu uchrashuvlarning birida turli din vakillarini ma'rifiy uchrashuvi, turli din vakillarini tinch, totuv, inoq yashashlari uchun chora ko'rish uchun o'tkazilgan bir katta tadbir deb olib borishdi. Haqiqatan juda ko'p din vakillari bor. Majlis bo'lmoqda. Bizni ham olib kirib o'tkazishdi. Mani tarjimonim nima gap ketayotganligini ingliz tilidan tarjima qilib turdi. Boshlovchi sizlar mana turli din vakillarimiz to'plandik. Hozir bir necha masalalarda kelishib olishimiz kerak. Jumladan yaxshilik nima degan savolga javob topishimiz kerak. Yomonlik nima degan savolga ham javob topishimiz kerak. Menimcha u undoq bu bundoq deb o'zini gapini gapirdi. Keyin boshqalar ham menimcha palon yerda eshitdim, nafaqaxo'rlarning pensiyasini bermabdi, shu ish yomon ish deydi bittasi. Yana bittasi qo'shnisini derazasini tosh otib sindirib qo'yibdi, mashina ham yomon desa bo'lsa kerak deydi. Mushlaqa bo'lib gap aylanib ketyapti. Har kim o'ziga yoqmagan narsani yomon deydi, o'zi yaxshi ko'rgan narsani yaxshi deydi. Ya'ni hayoti davomida uchrab o'shiga o'ziga yoqib qolsa yaxshi ekan, o'ziga zarar yetkazgan narsa yomon ekan, hammasi birin-ketin shuni gapirishib ketyapti. Qolganlari ma'qullashyapti. Bir-bir yerga yetganda boshlovchi aytdi, mana mehmonlarimiz ham o'tiribdi, shulardan ham bir eshitaylik. Men aytdim, hozir men sizlarni bu majlisingizdan juda hayratda qoldim. Qanaqa qilib sizlar dinlar nomidan o'zingizga yoqqan narsani yaxshi, yoqmaganini yomon deb, yanaqa dinlarni hamma to'plamidan bayonot chiqarmoqchisizlar? Bu qanaqa gap? Bu mutlaqo bo'lmagan narsa. Inson hayoti davomida havoyi nafsiga yoqqan narsani yaxshi deb qaror qilib olsa, o'ziga foydasi kelmagan bir marta foyda ko'ra olmagan narsani yomon deb qilib olsa, bu dunyo oyoq ostin bo'lib ketadi bunda. Bu yerda musulmonlar o'tiribdi, sizlarga qo'shilyapti. Ertaga musulmonlar ham shunaqa deydi, shunga rozi bo'ldi desalar, biz norozi bo'lamiz. Chunki bizning dinimizda bu gap yo'q. Bizning dinimizda yaxshi nima, yomon nima Allohning o'zi aytib beradi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam belgilaydilar. Shariat belgilaydi. Agar har odam o'zi yaxshini belgilab, o'zi yomonni belgiladigan bo'lsa, dunyoda umuman tuturuq qolmaydi. Bir kun yomon deganini ertasiga foydasi kelsa yaxshi deb o'zgartiradi. Mana shunaqa holat. Haqiqatan shu. Misol uchun bir vaqtlar g'arb davlatlarining hammasida nima deydi? Erkak kishi bilan erkak kishini jinsiy aloqada bo'lishini nihoyatda yomon ko'rishgan. Hozir endi qonun qilib erkakka erkak uylansa bo'ladi deyshyapti. Televizorda ko'rsatishyapti, qarsak chalib tabriklashyapti. Shuni tanamagan odamni saylovdan o'tkazishmayapti. O'zlari mavzu boshqa yerda. Men bo'ldim, yaqinda bo'ldim. Mavzu boshqa gaplarni gapirib turib, boshqa gaplarni ichiga shuni qo'shishyapti. Mana bir jinsdagi nikohlarni biz mana tan oldik, bu inson huquqlari undoq bo'ldi, bundoq bo'ldi deb maqtanishyapti. Demak, odamni o'ziga qo'yib bersa har qayoqqa ketadi. Shuning uchun bizning dinimizda husnul xulq nima? Bad xulqlik, yomon xulq nima? Alloh taolo belgilaydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Allohning amri bilan belgilaydilar va shundan boshqa yoqqa chiqilmaydi.